Bir usta bor ekan dedilar, bir duradgor bor ekan. Niyat qilib, belini bog'lab, o'zi bitta masjid quraman deb chiqibdi. O'zim bitta masjid quraman debdi. Bir o'zim. Masjidni boshlabdi. Sinch devorlarini ko'taribdi, cho'plarni qo'yibdi, to'sinlarini, bolorlarini qo'yayotganda qo'yibdi. Bolorlarni qo'yib, kechqurun uyga kelib tunasa, Hazrat Jabroil alayhissalatu vassalomni tushida ko'ribdi. Hazrat Jabroil kelib uni tushida shunday ikki yelkasidan ko'tarib, to'g'ri uni jannatga etibdilar. Jannatning eshigidan kiraman desa, tepaga bir yozuv bor. Qarasa o'zlarining nomlari yozilgan. Ya'ni jannatda shu nomga atalgan darvoza. Nihoyatda xursand bo'lib, Mashallah, hali bir suyagini ko'targanimga shuncha menga jannat emas, jannatdagi darvoza ham meni nomimga qo'yildi deb nihoyatda suyunibdilar. Ertasi kuni kelib g'ayrat bilan, shujoat bilan ishlab, qattiq ishlayotgan paytda shom payti yaqinlashibdi. Shunda tepadan arralarimi, teshalarimi bir narsa yerga tushibdi. Endi tushishlari kerak, qaytib olishlari kerak. Shunda bir odam yo'lovchi o'tib ketayotgan ekan, bir qo'shnisi ekan. Shunda kechirasiz, shuni menga borib berib yuboring, uzatib yuboring desa, u ham pastdan bitta teshani olib tepaga uzatibdi va o'tib ketaveribdi. Kelgusi kechqurun yana tush ko'ribdilar. Tushlarda ko'rsalar, jannatga yana kirib boryaptilar. O'sha darvoza, bu kishining nomlari yozilgan. Uning yonida yana bir darvoza paydo bo'libdi. Qaysi darvoza, kimning darvozasi deb qarasalar, o'sha kecha teshalarini olib bergan odamning nomiga darvoza ochilibdi. Bitta shu uchun, shu xizmat uchun jannatdagi bir darvoza. Usta ertalab turib, masjidning oldiga kelib o'sha odamni chaqiribdilar. Va butun xalqni chaqiribdilar. Aytdilar, masjidni men bir o'zim qurmayman. Hashar bilan quramiz. Hammaning nasibasi teksin, hamma jannatiy bo'lsin dedilar. Hamma jannatga kirsin. Shu xizmat uchun Alloh taolo unga jannatga darvoza ochdi. Hammaning nasibasi bo'lsin. Men buni ko'rdim, Jabroil ko'rsatdilar deb aytgan ekan. Masjidlar, madrasalar, Allohning uylari hammamizning nasibamiz bo'lishi kerak. Hammamizni bir ilinjimiz bo'lishi kerak. Hazrat Navoiy vafotlaridan keyin bir shogirdlari tushlarda ko'rgan ekan. Hazrat Navoiy juda ko'p ish qildingiz. Xalqni o'ylab, millatni o'ylab juda katta obodonchilik qildingiz. Eng ko'zga ko'ringanlari qaysi bo'ldi? Deganda Hazrat Navoiy aytgan ekanlar, eng ko'zga ko'ringani bir kun Astroboddan o'tib ketayotgandim, qarasam bir masjid qurilayotgan ekan. O'sha masjidni zambiliga bir ikki zambil loy solib bergandim. Men ilohiy rahmatlar ichida birinchi chiqib kelganim mana shuni ko'rdim deb Hazrat Navoiy aytgan ekanlar. Bu masjidlarni Alloh rahmat qilsin. Buyuk himmatli odamlar qurib ketganlar. 500 yil sabr qilgan bu. Ham moddiy, ham ma'naviy tahdidlarga sabr qilgan bu imoratlar. Alloh deb qurilgan. Bu masjidlardagi g'ishtlarni har bir qo'ygan odam avliyoulloh. Bismillah deb qo'yganki u 500 yil turadi. Bu mesela loy bilan g'isht atrofida qaraylik, biron bir imorat yo'q. Demak, ixlos bilan qurilgan yagona, ixlos bilan qurilgan bu atrofdagi imoratlardan bittasi shu bo'lgan. Bizlar ham imkon qadar masjidlarga xizmat qilaylik, madrasalarga boraylik. Zamon yigitlari bugun hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoldi. Na masjidni ba'zida bilamiz, na madrasani, na talab ilmni, na namozxona haqida bilamiz. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Umr o'tyapti. Al-mautu ya'ti baghtatan qad gharraka tulul amal dedilar. O'lim nogahon kelib qoladi. Lekin umidlarning uzunligi bizni ovora qilib qo'yapti. Shunaqa umidlarni qilyapmizki, bundan keyin buni boshlayman, bundan keyin buni boshlayman. Xudo uchun nima qilasan? Shayton keladi. Bu ishing ham Xudo uchun deydi. U shaytonning vahiysi u. Bu ishing ham Xudo uchun. Qanaqa Xudo uchun? O'zimizga sarflayotgan, o'zimiz kiyayotgan, o'zimiz qurayotgan miqdorning qanchasini Alloh yo'liga, masjid, madrasa, kambag'al, beva, bechoralarning yo'liga sarfladik. Hammasi qolib ketadi. Taraku va raja'uk va fit turabi wada'uk law dhallu ma'aka ma nafa'uk lam yabqa ma'aka illa 'amaluk ma'a rahmati hayyil ladzi la yamut. Ertaga qabristonga bizni etganlarida qora tuproqqa qo'yishadi va o'zlari qaytishadi. Shunda aytishar ekan, seni qo'yishdi, o'zlari qaytishdi. Tuproqqa qo'yishdi-ya, bitta ko'rpacha ham ravo ko'rishmadi. Agar sen bilan birga qabrga kirganlarida ham bir foydalar tegmasdi. Sen bilan faqat Allohning rahmati va qilgan amaling qoldi. Kundalik amalimiz bo'lishi kerak Alloh yo'lida. Kundalik. O'lim qachon keladi bilmaymiz. Alloh taolo iloho barchalarimizni
xayrli ishlarga qo'limizni uzun qilsin, fayzu barakotimizni ziyoda qilsin, fayzu izzatlarimizni Alloh bersin. Hammamizdan solih amallar, yaxshi amallar, faqat biz bilan Alloh o'rtasiga sir bo'ladigan ulug' amallar qolmog'ini iloho nasibi muyassar aylasin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar bi rahmatik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohga hamdlar bo'lsinki, yurtimizda juda ko'plab masjidlar bino bo'lmoqda. Masjid Allohning bayti, Allohning uyi. Masjid qurgan odam Allohning uyini qurgan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kim Allohning roziligini tilab bir masjid bino qilsa, xoh kichkina bo'lsin, xoh katta bo'lsin, Alloh unga jannatdan qasr bino qiladi dedilar. Shunday ekan, aziz yurtdoshlar, Allohdan ikki dunyo saodatini umid qilgan aka-ukalar, mu'mina va muslima opa-singillar, ushbu masjidni qurilishida xayrixoh bo'linglar. Alloh barchalarimizni tavfiqda, hidoyatda bardavom qilsin.